Ikkalang ham bu yoqqa kelchi. Op, ukam, ey. Nima ishlar qilyapsan? Tirikchilik qilamiz, amaki. Hozir san o'qiydigan, ilm oladigan davring. Nima qilasan ko'chada? Birovlarning mashinasini balonni artib. Sir bo'lmasa, kuniga necha pul topasan? 600, 500. Uka, san ertadan o'qishingga bor. Bu arzimagan pul uchun ko'chalarda yurishing yarashmaydi. San o'qishing, kelajakda buyuk odam bo'lishing kerak. Sani buyuk kelajak kutyapti. Axir sen bizni kelajagimizsan. Tushunarlimi? Ertadan seni bu yerda ko'rmay, xo'p? O'qi. Bosgan. Ana qani qani mana diska balon qaraytirish скидка bo'lib ketdi. Kep qolinglar, diska balon qaraytiramiz. Ey tog'o, keling balonchani qaraytirib beraman, ha? Arzon narxda.